Assalomu alaykum. Bizni YouTube'da kuzatib turgan qadrdonlar, ushbu obyektimizni bilsalaring innovatsion molxona deb chiqargandik. Namangan viloyati Mingbuloq tumanida joylashgan ushbu obyektimiz. Ushbu ko'rib turgan joylaring 1 oylik natija qadrdonlar. 300 kilodan sement sob steshka singari quyib berganmiz. Xudo xolasa chiroyli holatda turibdi. Ustlarida polnist yurib obzor qildik. Operator yaqinroqdan ko'rsatasiz. Uyda egalari eslaringda bo'lsa, setka tashlab ketishgan edi bizdan tashqari. Shu setkalar qaysidir joylarda ozroq ko'rinib turibdi. Ustidan bemalol foydalansa bo'ladi. To'p tashlang. Qadrdonlar, mahsulotimiz ustida futbol ham o'ynasa bo'ladi. Kimga shunaqa sifatli pena beton xizmat kerak bo'lsa, aloqadamiz. Dilshodbek penachi jamoasi xudo xolasa chiroyli tarzda yakunlab berishadi. Qadrdonlar, pena betonda operator yaqinroqdan ko'rsatasiz. Shunaqa mikrotresheynalar bo'lishi mumkin. Bular ham issiq sovuqni rasxod qiladigan emas. Bizga murojaatlar tushadi ko'plab. Qanaqa murojaatlar? Ustida yurganda qorga o'xshab 1 sm, 2 sm bosilib ketyapti, ezilib ketyapti deb. Anaqa narsalarga ham yechim bor. Avvalroq kimdir quyib ketgan bo'lsa, shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, ustidan zo'r yechimlarni qilib qo'yganmiz. Xudo xolasa bemalol aloqaga chiqib bizni kuzatishda davom etinglar qadrdonlar. To'plar bilan chiqdik. Ustida xotirjam to'p o'ynasa ham bo'laveradi. To'pim qochib ketdi. Qadrdonlar, operatorimiz ozgina yangiydilar, to'p pastga tushib ketdi. Texnik sabablarga ko'ra videoni zib qo'yibdilar. Shunga qaramay boshqatdan ko'rsatamiz. Ustidan bemalol foydalansa bo'ladi. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Dilshodbek penachi jamoasi xizmatlaringda. YouTube'da bizni kuzatib turgan hoji buva, hoji onalar, akalar, ukalar, opalar, singillar sifatli, garantiyali xizmat qidirib yurgan bo'lsalaring, xizmatdamiz butun O'zbekiston bo'ylab. Narxlari kelishuv asosida. Hamkasblarimiz qalinligi 5 sm holatiga pena betonni 45 mingdan quyishyapti. Lekin biz unaqa narxga quyib bera olmaymiz. Sababi bu mahsulotni 5 sm-lisi yollishi, sinishi mumkin. Ushbu obyektimiz ham 10 sm quyilgan. Shunga qaramasdan beton mahsulot bo'lganligi uchun mikrotresheynalar bo'ladi. Keyin bitta ikkita darslar ham bo'lishi mumkin. Mana shu joyda ko'rgandim. Bitta ikkita darslar ham bo'lishi mumkin. Bular ham issiq sovuqni rasxod qiladigan emas, shuncha ochiladi. Agar shundan katta ochilib ketadigan bo'lsa, unaqa joy sifatsiz pena beton bo'ladi. Gips blokda, gipsdan qilinadigan pena lombozda bunaqa holatlar kuzatilmaydi. Lekin sirtini bosganda ozgina gipsniki bosiladigan chiqadi. Pena betonniki bosilmaydi. Shu sababli qattiq mahsulot bo'lgani uchun mikrotresheynalar, shunaqa bitta ikkita darslar tushadi. Yana qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol pastda turgan 40 telefon raqamlarimizga aloqaga chiqib, murojaat qilib, nima desa bo'ladi, shunaqa yechimlarini so'rasalaring ham qo'ldan kelgancha aytib beramiz. Bundan oldingi videolarda ham aytganmiz qadrdonlar. Shogirdlarimiz ham ko'p. Undan tashqari tushunmagan hamkasblarimizga ham masalliqlarni qaydan olish yo'nalishlari yo bo'lmasa qanday qilsa qanaqa chiqadi, rastvorni qo'yiqli holati, hammasini imkon darajada mukammal tushuntirishga harakat qilamiz. Shu yana qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol Telegramdan murojaat qilsalaring ham bo'ladi. Safarda yurgan akalarim, opalarim yo bo'lmasa to'g'ridan to'g'ri 398 40 telefon raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Salomat bo'linglar qadrdonlar, ko'rishguncha. YouTube'da bizni kuzatib turgan qadrdonlar, ushbu obyektimiz innovatsion molxona bo'ladi deganmiz. Bu ustunlarda ham shunday aytgandik, so'rtak qilib foydalanishadi. Biz mahsulotimizni ustidan akamiz hozir safarda xizmatdalar. Akamizni ham nima desa bo'ladi, safarlari bexatar beshikasi bo'lib, moddiy ma'naviy zafarlar bilan qaytsinlar. Akamiz qaytganlaridan so'ng pena betonni ustidan bir qator polnistni gidroizolyatsiya bosishadi. Undan so'ng tevasini so'rtoq qilib, pastda uzumlarning navini ana shu videoda akamiz aytgandilar.
Shu uzumlarni bu tarafdan ko'tarib chiqib, molxonani tepasidan ham samarali foydalanishadi. Bizning mahsulotimiz suvga unchalik chidamsiz. Polностью suv kelib turadigan, suv yog'ib, yomg'ir yog'ib turadigan bo'lsa, pastiga o'tkazishi mumkin. Shu sababli tepasidan polностью gidroizolyatsiya surtib chiqishadi. Gidroizolyatsiyani ham o'tgan safar kelganlarida gaplashgandik. Qaysidir joydan arzonrog'ini, sifatli arzonrog'ini topib qo'ydim. Bir qator gidroizolyatsiya qilamiz dedilar. Akamiz gidroizolyatsiya qilganlaridan keyin bizning mahsulot ustidan unda ham bir qator ko'rsatamiz sizlarga. Bizni kuzatishda davom etinglar. Salomat bo'linglar. Xudo xolasa keyingi videolarda, keyingi ish jarayonlarida ko'rishguncha sizlar bilgan sinfdoshlar jamoasi navbatdagi obyektlarda xizmatda